Assalomu alaykum, qadrli bekobodliklar, hamshaharlar. Navbatdagi buyurtmani ham o'rnatdik. Bekobod tumani Zafar qo'rg'oniga. Oshxona mebelimizda akril materiali ishlatilgan fasadlarimizga. Столешница miz ham Rossiyani Ultra Decor kompaniyasiniki. Xudo xohlasa, sifati ancha yaxshi. Komplekti ichida bo'ladi, setkasi bo'ladi и гель дозатор i bo'ladi. Tepasiga har doimgidek idish tovoqlar uchun сушилка. Доводчик вакуумный mexanizm qo'yilgan, ichiga folga yopishtirganmiz. Xullas, egalariga ma'qul. Ha, bir narsa esdan chiqdi. LED освещение qilib berdik. Sensor datchikli. LEDimiz oddiy lentali emas, qo'yib kirgizilgan короб variantda. Juda ham zamonaviy ko'rinadi. Qora ranglisidan qo'yildi, ruchkalariga moslash maqsadida. Ma'lumotlarimiz YouTube kanallarimizda, Instagram sahifalarimizda, Telegram gruppalarimizda mavjud. Xizmat bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Shoh mebel yigitlari doim xizmatingizda. Ilohim egalariga ham yaxshi kunlarda xizmat qilsin. Sog' bo'linglar.